Toshkent shahrida transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 70 kilometrdan 60 kilometrga pasaytirildi. 10-oktyabr kuni xalq deputatlari Toshkent shahar kengashida kichik halqa yo'li ichidagi barcha ko'chalarda eng yuqori harakatlanish tezligini soatiga 60 kilometrga cheklash qarori qabul qilingan. Shuningdek, shahar markazidagi ko'plab ko'chalarda avtomashinalar harakati tezligi soatiga 50 kilometrga cheklanmoqda. Rasmiylar mazkur qaror yo'llardagi xavfsizlikni ta'minlashga qaratilganini bildirganlar. Asosiy maqsad yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, aholimizga tinch hayotni ta'minlab berish va albatta yo'l transport hodisalari sonini kamaytirish. Chunki tezlikni yuqoriligi yo'l transport hodisalarning sodir bo'lishining asosiy omillaridan biri va insonlarning halok bo'lish omillaridan biri hisoblanadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i Rafiqjon Jalilovning ma'lum qilishicha, yil boshidan beri Toshkent ko'chalarida 750 dan ortiq avariya sodir bo'lgan. Oqibatda 1000 dan ortiq fuqaro jabr ko'rib, 98 nafar inson halok bo'lgan. Yo'l transport hodisalarining 46.2% esa tezlikka rioya qilmaslik tufayli yuz bergan. Faollar nafaqat poytaxt, balki boshqa yirik shaharlar ko'chalaridagi mavjud vaziyat inson hayoti uchun xavfli darajaga chiqib bo'lganini muntazam ta'kidlab keladilar. Shu yilning fevral oyida prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida harakatlanish tezligi soatiga 60 kilometrgacha pasaytirilishi haqida gapirgan edi. Endilikda ma'lum qilinishicha, 10-oktyabr kuni olingan qaror natijalari ijobiy bo'lgan taqdirda poytaxtning barcha ko'chalarida tezlik pasaytiriladi.